Assalomu alaykum, Bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, sovliqlarda va qo'shqonlarda yana arzonadan keldi. O'ta arzon akalar. Biz xudo xolasa Ikrom akamizning xonadonlariga keldik, o'sha arzonchi nomini olgan Ikrom akamizning xonadonlaridamiz. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on Saroy qishlog'idamiz. Bugun hafta kuniga xudo xolasa yakshanba 12 may 2024 yil. Akalar, xudo xolasa Ikrom aka nechta keldik? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Yaxshimisiz? O'ta arzondan olib keldingizmi? Va'da bergandek, yomg'irlarda yaxshi kelib oldingizmi? Mana hali o'zim ham qo'ymaganman. O'zim hayajonlanib turibman hozir. Nechta keldi sog'lig'i? Qo'shqari nechta keldi? Ofis soni 100 bosh. Hammasini qulog'i butun qo'yilamiz. Bir kishini qo'yib. Bir kishini qo'yib. Sog'lig'igacha olaman. Sog'lig'igacha. Sog'lig'i 33 ta bo'ydi. 33 ta sog'lig'i bor. Quloqlarini yaxshilab ko'rsatib qo'yaman. Quloqlari butun ekan. Bemalol akalar zotga o'zi qo'yib qolaman deganlar. Endini nomerini qadab olaveragin-da. Ha, orqasi buzug'i yo'q, bitta ham. Hammasi chiroyli. Suniy ekan deydilarni yo'q ichida. Xudo xolasa. Akalar bitta ajoyib ko'kmi, oqmi bilmayman, ajoyib rangidan bor ekan. Mugras bor. Bitta sarig'idan bor ekan, qolganlari kashtan qoralar. Xudo xolasa bo'ylari nechiga beradi? Ikrom aka o'zingiz aytingchi, nechi santimetrga beradi? Bo'ylari bor, Hayotbek 68-70 atrofida. 65 plus. 65 plus. 65 plus qola olasizlar akalar. Bu ham ko'p ichida. Mana mashhur. Eng asosiy akalar quloqi butun ekan. Toqqa bersangiz ham, cho'ponga berib yuborsangiz ham o'zingiz eng savolsiz bo'laveradi. Men ularni nomeringizni qadab eng savolni berib yuboradigan variant ekan jonivorlar. 33 ta bu. Yeb ichish ayb nuqsoni yo'q. Bir haftaga xotirjam garanti. Uyga borgandan keyin uni oyoq hisoblab ketishaveradi. Ana, uyingizga yetib borgandan keyin bir haftaga garanti. Sovliqlarda. Qonni och. Charchog'i bor. Charchog'i bor. Misol, nima desam bo'ladi? Ettilab yetib kelib, ettilabdan tindirganmiz o'rta qo'y junini oldik. Yomg'irda qolib ketib, ha? Yomg'irda gapirmaymiz. Shunaqa qiynaldik. Kecha yo'lda yurganlar Perovalda, Jizzax o'sha tarafga. Bobar aka deganda chiqib ketdi charchog'i. Qancha desangiz bularni? Yengil aytaman, hayotda qaray. Hijolat qiladigan aytaman, tez. 1 soatda tas-tas, tirs-tirs tugatamiz. Ikrom aka, bir soatda tugatish kerak bo'lsa, 1 soatdan oshib qolsa bo'lmaydi. 1 soatda. Qilib qolaman. Kayfiyatim yaxshi hozir. Qancha qilib berasiz aka? Bir joyga bo'lsa 1 million 500 ming so'mdan shunday beraman hayotda. 1.5 milliondan, ha? Siz ham so'ramoqda, men 16, 17 o'taman, ko'taman qilmoqda. 1 million 500 ming so'mdan akalar danak to'g'rilar. Nima deysizlar akalar? Hammasini bir joyga ketsa, xudo xolasa mana yetkizib olib ber. Birodarlar, 1.5 milliondan lekin qo'zlar arziydi. Lekin Ikrom akamizga har doim men talashmasam bo'lmaydi. Ikrom aka 14 emas aka. 1.5 emas, qo'lni bering. Hayotbek, siz hozir menga qarang. Siz so'ramaysiz-da 1.5 dedim. 1.5 ga arzimasa ayting. Yo'q, aka men arzimaydi degan yo'q. Kesib qo'ymang, sizdan odamlar so'raydi-da aka. Yo'q, mana siz so'rama. Bo'l telefon qilsin, xayriga bindim o'taman, aytganimga sotmayman. Baba aytgan sotilmaydi, to'g'rimi? Xayriga bindim o'tib beraman, gap siz yo'q. Gap yo'q. Bor bo'l aka. Dastavkasi obsh hammasini olinga Samarqandgacha. Samarqandgacha bepul. Samarqandgacha dastavkasi bepul akalar. Yarmini olsa ham o'sha narxda optim narxda. Kaltatasham shunday xohlagan tomonidan olaveradi, o'zi deyarli bir xil qo'y. Mana deb mana aylaydi. Ana shu dahshatlar. Bitta qolib bor ekan shu qolibdan shunday chiqarib oldim. Akalar, 1.5 milliondan dastavkasi ichida yana xayri bor. O'zim bilaman deyapti akalar, xullas sizni rozi qiladi, xudo xolasa. Ha, hech kim norozi emas. Hech kim norozi bo'lmaydi. Akalar, tavsiya deb distributor yurakdan telefon qilgan odamning ishi bitadi. Xudo xolasa. Akalar, dush tavsiya qilinadi. 100 millik qo'yaman, bo'l, chiqaraman men. Videoni oxirigacha ko'rasiz, tirsillab turinglar akalar. Birodarlar, mana. Mana bu sovliqlar sheriklari. Bularning ham quloqlari butun ekan akalar. Umuman xullas 100 ta quloq butun ekan akalar. Ha, 100 ta hammasini quloq butun. Bir kishini qo'yib. Bir kishini olganman. Takta ko'pini olingan ekan. Hammasi qo'chqor, ha? Ha, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bitta sariq bor ekan. Bitta sariq, qolganlari kashtan qoralar akalar. Ikrom aka, bular qancha qilib berasiz aka bular? Nima bular? Juda chiroyli ekan bular akalar. Mana buni qarang. Bular to'sib ketadi. Diki bular. Yoshi kichkinaligini mana shu tagidagi meva chevadan bilsa bo'ladi akalar. Yoshi kichkinada, mana ko'ryapsiz. Lekin tana katta. Hozir. So, 5 oy atrofi, 4 oy atrofida. Yosh katta, yosh katta bo'lib qolsa o'sha endi qo'pol bo'lsa ham yosh tagidan o'sha nimasi qotib turib ketar ekan. Yosh katta bo'ladi. Yosh katta degan sar katta. Bu 4 oylik qo'zida endi hayotda. 4 oylik qo'zchoqlar mana, qo'chqorchilar. Ikrom aka qancha bular? Bularning hammasini bir joyga olsa 2 million emas. Ha. 19 dan barining 18 dan. 1 million 8 dan. Shuri. 1 million 8 dan. Keyin men ham bitta tushib qo'yish, qop men quruq qolmay 17 dan. So'ramaysiz deb qo'yibman bu. So'ramadim. 17 dan aka.
Siz bilan talashmasam aka bo'lmaydi aka. 17 dan arzon bo'lib ketadi hayot. Arzon bo'lsin aka, arzonchisiz aka. 1 soatda tugatsa. Arzon bo'lib ketadi. Mana sherigingiz ham aytyapti mana. Bo'ldi, menga qara. 1700. Qazonni olaman. 1700 mingdan 20 tasini olganga. Ha. Donalabga 100 ming so'mdan farq qiladi. Qarar aka. Akalar 17. Obsh hammasini olganga Samarqandga sotastabga. Hammasini olganga. Yo'q, yordam bo'lishadi. Ha, ağaga yardım aka, 50 50 ga kelishasizlar. Sizlar yopirdinglar, hammasi kiradi, samolyot qay bo'lsa. Xudo xolasa. 1 million 700 ming so'mdan akalar hammasi ketdi mana. O'sha gap akalar o'rtasidan bo'lib shuni jo'natavering aka desa ham, uje hali tanlaydigan emas, yana bir xilagan akalar hammasi mana. Yo'q qilamiz, qarang. Ha. 10 ta shunday o'zimiz tarix tashlab, ekovni ham videosini tashlaymiz, monosin falanchisini. Sizlar jo'natavering bo'ladi, ha? Mana. Bizlarda xomani yo'q. Tanlashga kelar 50 ming 100 ming bo'ladi farqa kelar tanlashingizga. Juda unaqa 200 ming 300 ming qo'shilmaydi. 50 ming 100 ming aqa yo baqa bo'ladi, ha? Shunaqa mikrom ekan. 70 ta kerak-a, hayotmi? 70 chiqib qoladi, xudo xolasa. O'lcha berilyaptimi axir? O'lcha berilyapti, aytilyapti. O'lcha beriladi, aka. Xom taxmin edi. 65 plus bu ham. Bu ham 65 plus, ha? Hozir bundan keyingi partiya ham deyarli shunaqa o'zi. Просто endi hammasini bitta qilib bermadim-da, endi hali ko'p to'ladigan odam kam bo'ladi deb. 100 ta qo'yim, hammasini olaman desa boshqacha foto ham qo'yib yuraman. Bir kishi olsa, ha? Bir kishi olsa. Bir kishi olsa, umuman akalar boshqa summa bo'lar ekan. 17 dan akalar, xudo xolasa, lekin tavsiya qilaman, olinglar. Qo'zlar o'ta sog'lom, keyin butun narsalar. Shapaloqlar urib turinglarmi? Shaqillat. Tirsillab tashlaydi. Mana birodarlar, keyingisi bular Ikrom aka hozirgina bir xil bular ham. Ular qo'shib yuraveribsizlar buni ham. Sal yo'q, buni sal farqi bor, jitta-jitta, lekin hali soni ko'p bo'lsa bir kishi olish qiyin-da. Ha, partiya partiyasiz-a? Ikkala partiyasini olsa bor. Oqtiraylar, akalar, oqtiraymiz. Ona jonivor, oppoq ekan. Kechasiz, o'sha. Men sizga qilib tandirsam. Hammasi qo'chqorim bularni ham? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor. Bitta oqi bor. Nechta bitta? Bir 22. 22 bosh. Hozirgina mana akalar haqiqatda jichcha farqlanadi, nega pashti bir xil ekan bular. Mana qolibdan chiqqanday qilib qo'ydim dedim-ku. Sal bo'lsa farq qilsa ajratib qo'yaman, qanday qilib. Qancha bo'ladi, Ikrom aka? Qancha qilib berasiz? Bularni o'sha narxda beramiz. 17 dan, ha? Keng. Aka, yana keng. Mana farq, men bilasiz, men so'ray. Farq qilsa aka, bu puldan ham farq qilsa. Bo'l 50 ming, 50 ming. Ya, 50 ming yarashmaydi. So'rama undan. Yo'q. 50 ming, 50 ming gapsiz yo'q. Aka, yarashmaydi sizga. Yo'q, o'zi balat aytganim yo'q-da. O'tarsan qo'y. O'sha jin aka. O'tdi darmog'imni. Mujjalmi? Kelgan odam aka, kelgan odam bitta aylanib ketib, bitta da oladi aka. Jinoring. Shundoq ham 16 dan beraving. Ya, bo'ldi, 1 soat. O'shani talashyapman men. Monstalashmayman. Biz soat ham qolmaymiz. Prosta 16 dan. 16 dan. Ha, tek 16 dan. Bo'ldi, 16 dan qilib beraman. Samarqand dastavkasini sherik bo'lamiz. Bor bor aka. Akalar sizlar ham yuringlar endi. Hali ikki arzmagan foydasi sotaman, dastavka hammasini qilib bersam. Ikrom aka meni gapimga yuryapti akalar, sizlar uchun talashyapmiz. Sizlar ham endi o'sha dastavkasiga yordam qilasizlar. 1 million 600 ming. Qilsin-da qarang. Narx yaxshi aytganligim uchun unaqa joy talashadi, savdo ham aytgan. Onlayn bozori unaqa joy. To'g'ri. 2 million kami bor deganmi yo'q. Toppa-to 2 million kam bor deb telefon qilsa bo'ldi aka. 2 million kami bor deydi. 17 beraman deyilgan yo'q akalar. 1 million 600 ming so'mdan akalar, lekin arziydi. Quloqi butun juni olingan, uyingizga yetib borsa, tirs telefon qiladi, yetib boradi. Nariga ikkita guruhpa bor yo hozir. Ha, 17 dan qo'ydik. Ha. Buni 16 dan qo'ydikmi? Buni 16 dan qo'ydik. Ikki o'rin bitta 42 bo'ladi. Olissa gaplashamiz. O'tarsan bo'ladimi bunda? Arzon qilib beraman. Akalar mana dumbilar kelishgan. Eng asosiy akalar toza qo'ylar ekan, xudo xolasa. Bu kayfiyatim yaxshiligida kunim o'ta qo'sh. Akalar kelaverasizlar xullas. Tavsiya qilaman. Birodarlar mana kichkintoylaridan, ko'paysinlaridan 25 ta ekan, 6 ta. 6 ta sovliq bor ekan, 19 ta qo'chqori bor, ha? Bitta oq. Qizil kreskalar sovliqlar. Aytinglar, metga qilib qo'ydim. Belida qarab mana ular ham, aslida sovliqlar. Qizil kreskalar sovliqlar. Qizil kreskalar sovliqlar. Qo'chqor, bularni ham barini quloq butun. Bitta oqtoyi bor, bitta sarig'i bor. Yo'q, yo'q. Hammasi haqiqatan hammasi bittadan oq chiqyapti. Sovliqda ham chiqadi, bunda ham chiqadi. Bir-biriga tushmadi-da ular, bo'lmasa bitta bitta guruhga qo'shib qo'ysam bo'ladi. Katta. Ikrom aka qancha endi bular aka, bitta narxni ayting endi, bu yaqin qilib. Yoravereshimga aytaymi? Yoravereshni tirsillatish 1 soatdan emas, 40 minutda tugasin aka. Bularni hammasini bir joyga olsa, shu 6 ta sovlig'i bilan Samarqandgacha dastavka. Samarqandgacha dastavka 6 ta sovlig'i bilan. Soni ko'p deymi, 5 ta qoplaveradi Samarqandgacha. Ha. 1 million 400 demayman. Ha. 1 million 350 ming so'mdan. 1 million 350 danmi? Bir joyga. Asl 14 qo'ymoqchi edim. Ha. Soni 25 ta 6 ta sovlig'ini hisob qilib 13.5. 6 ta sovlig'ini qanchaga berasiz bo'pti? 6 ta sovlig'ini
12 yarımdan beri. 100 dolardan çıkıyor bunda? Ha. 100 dolardan. Sağlığın özünü. Siz toktan ya 100 dolardan koyla vardı dedi. Şöyle kanaşları. Başta ettiniz mi? 100 dolardan. 100 dolardan o zaman okuyor. 100 dolar. Evet. 100 dolardan etti mi başta? 100 dolardan koy vardı dedi. Ne altta koyuyor bunu? Ya altta mı? Siz 100 dolardan aşı derim ya bar ahırda dediniz. Oldu benim yerde. Oldu. Ben yakaram. Oldu 13'ten beri hemen. Ya ya. Ya 100 dolar. Aki 40 bin ötelmez mi 100 doları? 13'ten 40 bin yaptıysa 100 dolardan kolay başladı. 25 tersi. 25 tersi. Oldu 25 tersi. Bir ziyi olsa samarkın geçer. Dastıp geyim. Labzikinizde o şey gebre geldiğin için gebirdim. Evet cevap. Labzik'e cevap kulağı mısın? Var var. Ya gel. Gittim. 25'te 6'da solu kovanı koç var. Kulağı verindeki bütün. Eker 6'da solu da sizden 100 dolardan mı bir şeyden? Hemen de sizden 100 dolardan bana. Eker lekin ötez zor bu olunlar. Lekin donanıp ki nakamaz. Çiçekçe farklıları. Çiçekçe. Az yine ha. Az yine farklıları. Akıra tavsiye kılaman alıyla. Ad duşu tavsiye kılaman kuda kalası. 7 tersten çıkıp giderdin ha. Özüm yok kayıtıp top olmasam gerek. Bilmiyorum topa yiyeyim bunu arzu anlayan mı? Kulağı bütün egen ne gel. Şu köpçülü kulağı bütün izleydi. Bana. Benim ona en savurası mı? Numara kadesi mi? Takka çıpanki koşu versizim. Özünüzden yeninizde numarınızı kadesiz buladı. Hani yapınız var o. Arkalar uvatı da toyup buladı. Vuttu şimdi. Rasvatı yok. Ciğerler akıda kendi kolundayım. Top deyip kitapta okuyup katta koyar akıda. Hiç çıkana kadar rasvat kımayız. Fakat yoğun türüp bir sesi oldu. Bir haftada iki madde. İki yarım minge 25 de koyuk ara. Yedi tersen evet. Çıkıyor tamirken güzde. Doğru geldi bana. Şimdi oğlumla indi bana. Şimdi oğluyla akıda. Buğdayı da bağı pişi uğruldu. Buğdayı da uğruldu. Paykerlerde baktıyız. Başkot da bu gidere. Hullas akılar tavsiye kılaman inşallah o gengen sot gengen berek. Bu da 65-60 atırapı da. Ölçe belli orada. Ha ölçe belli. Bitti katta bitti orta bitti meydansın. Şimdi ölçe verin hasta bulan çıkar var şu orada. İşte kılayın görüp koyulak hemen. Hadi videonun abi baştan kellesini kötürmeyi yaptı bana. Bana hoşla ettim ya. Çerçeveden çıksa olsa. Nömer de verin yine. Nömerimiz 94'lü. 94'lük. 426 66 69. 93'lük 170 47 akıda. 24 saat alakadaymış. 24 saat alakaday. Çıxırsa 1 saatda tügeydi akaday. Telefon qılsa ala olmay qalsaq, yamsam ali qalsa qaytaramız özümüz. Özü abzatını qaytarırlar. Abzatını. Akaylar şu sağ boylar bitti like basıp yaxşı fikirlərini öz qaldırasan deyən ümidimiz hamiga. Şapalaqlar urdunmu? Nasibsin şapalaqlar olub tırsırlar, like basıp tars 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 etib qoyasılar akaylar. Sağ boylar.